Biz mehmonxonadan joy egalladik çünkü navbatdagi mehmonimizni taklif qilish arafasidamiz. Navbatdagi suhbatdoshimizni ko'rib kayfiyatingiz ko'tarilishi aniq. Kutib olamiz qiziqchi so'z ustasi Iskandar Xomiroqulov. Marhamat. Yani hazır Ramazan için halı oynayacağım yok. Çünkü bir an bana ki parkez diye yaptı. Asasiz kımınla koyduk. Daha ya yakşı. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalamu aleyküm. İyiler selamat mısın? Hormi beyler. Kayfiyatımız zor. Ve siz ne korup yine hem kayfiyat kurtardı. Don kulüp durasın. Herden kulüp durasız. Albatta indi. Şundak zamanda yaşayacağınızdan ki. Şundak tinçlik zamanda yaşayacağınızdan ki. Şundak yurtta yaşayacağınızdan ki. Şundoq millatni farzandi bo'lganingizdan keyin omon omon ga taklif qilinganingizdan keyin yurasizda endi. Mana shu omon zamonda yashayapsiz sizlar. Rahmat, rahmat. Endi omon omonga kelgandan keyin tabassum qilmaslikni o'zi bir. Xuddi shunaqa. Yaxshi emas. Mana bu o'rindiqda gap ketdi-da Iskandar aka. Iskandar aka, bu bo'lmasa mana konsertlarimda berib turasizlar. Bo'ladi, bo'ladi. Mana Iskandar aka, bu kuldiradi, bu gapirtiradi, bu o'ynatadi. Bu yig'latadi ham. Yo, yo, yo. Lekin siz yig'lamang. Mana kita faqat ko'paytiradigani bor ekan xolos. Mayli, shunisiga ham. Pulni ko'paytiradiganmi? Yo, hamma narsa ko'paytiradi. Asosiysi tashvishni ko'paytirmaydi. Iskandar aka, siz haqingizdagi ma'lumotlarni to'pladim, ko'p intervyularingizni ko'rdim va bir narsa meni haqiqatda hayratga soldi. Siz tug'ruxonada emas, teatrda tug'ilgan ekansiz. Ha, shunday qismatda shunday bo'lgan, ha. Hamma har xil tasavvur, birdaniga tasavvur keladi endi. Hali haqiqiy voqelikni eshitmasizdan hammani o'zining tasavvuri bor-da. Iskandar aka onalari teatr tomoshasiga borganlarda tug'ib qo'yganmi kelar? Balki. Yoki konsertga borganda tug'ilganmi kelar degan. Yo'q, unday emas. Mana ham ustozim ham otamiz meni Samandarni, padarim buzurg'vorimiz, Rustam Xomiroqulov va volidai muhtaramam onamlar ham biz ota izidan, ona izidan ketganmiz. O'sha Toshkent davlat teatr va rassomchilik oliygohida birga o'qishgan, birga o'qishlarini tamomlashib onu ana şu yerde endi bir-birlarga ko'ngillari tushib taqdir qilgan. Kursdosh bo'lishgan, ha? Ha, deyarli kursdosh bo'lishgan. Ha, endi farqi bilan o'qishgan. Ha, o'sha qismat menda ham qaytarildi. Umr yo'ldoshim Manzuraxon bilan men ham mendi aynan bitta kursda o'qiganman. Ana. Ha, onamlarim bilan, demak, otamlar oliygohda birga o'qishgan. O'qishni tamomlashgandan keyin ahd paymon bo'lib, xullas kalom. To'ylari bo'lgandan keyin ikkita yosh Namangan shahardagi o'sha Alisher Navoiy musiqali drama teatriga ishga borishadi. Va o'sha paytda otamiz Rustam Xomiroqulovni boshpanalari shaxsiy uylari bo'lmagan ekan. Xuddi biz ham yangi Toshkentga kelgan paytimizda uysiz ancha kvartirama kvartira yashab yurgandik. Biz ham ijaraga ko'p yashaganmiz. Uylar shaxsiy uylar bo'lmagan va Namangan shahridan Namanganning Pop tumani bor. Agar eshitgan bo'lsangiz, Chus Pop deymiz albatta. Pop tumani mani ota qishlog'im, ona yurtim, ota yurtim. Har kuni poyezdda Popdan 60 km shaharga ishga qatnashgan bular yosh oila. Yosh kelin-ku. Qiyin bu. Bu qiyin bo'lganligi uchun o'ziga yarasha qiyinchilik tug'dirganligi uchun keyin teatr jamoasi eri xotin ham juda ham iste'dodliklar ekan. Xotini ham, eri ham juda iste'dodli. Kelinglar shunday yosh iste'dodlar teatrimizdan shu qiyinchilik tufayli ketib qolmasin. Shularga bir sharoit qilib beraylik degan maqsadda uy yo'q-ku endi. Vaqtinchalik. Vaqtinchalikka o'sha teatrni pardozlash, ya'ni grim bitta kichkina xonasini yosh kelin-kuyovlarga uy qilib berishgan. Chunki boshqa uylari bo'lmagan. Va dadamiz ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti bizning Namanganimizni faxri bo'lgan marhum san'atkor Kamoliddin Rahimov bilan sozanda bo'lib yurganlar. Dutorchilikdan boshlaganlar biz otamiz birinchi bo'lib. Ana. Sozanda bo'lib o'sha onamizni demak meni dunyoga kelishim yaqinlashgan paytida dadamiz onamizning yonlarida emas to'yda bo'lib qolganlar. El xizmatida Kamoliddin Rahimov bilan to'yda bo'lganlarda endi upatlarda sotuv va uyali telefonlar yo'q. Boshqa yo'q endi. 3-chi qavatdan masalan birdan to'lg'oq kelib qolib, aytadilar, zo'rg'a tushib olganman, zo'rg'a tushib chiqqanman, endi tushib qorovulga, teatrning qorovuliga kechki payt. Hamma ishdan ketgan payti qorovul bor xolos, endi tushib, amaki skori chaqirib bering, mana shu nima bo'layapti, bezovta bo'layapman.
Yani tez yordam kelguncha men o'sha teatrni pardozlash xonasida green xonada dunyoga kelganman. Mana bu savolga to'xtalmoqchiman. Iskandar aka turmush o'rtog'ingiz, ya'ni boy aytib o'tganingizdek, kursdosh bo'lganmiz dedingiz. O'zi sevgi tarixi qanday bo'lgan? Qanday uchrashgansiz? Mana shu haqida gapirsangiz. Qanday sevgi izhor qilganlar? Izhorlar qanaqa bo'lgan? Ijodkorona sevgi izhorlar. Bilasizmi, bu borada ham menga juda omad bo'lgan. Chunki bitta kursdosh bo'lganligim oson bo'lmagan. Biz 2-chi kursdan keyin bir-birimizga 2-chi kursdan keyin keyin menga gapirish u yoqda tursin, keyin menga sal-sal qarashni boshlagan. Bir yildan keyin. Ungacha e'tibor ham bo'lmagan hatto. Ikkinchi kursimizda, hattoki uchinchi kursimizgacha ham menga hatto u gapirishi u yoqda tursin, qiyo boqib qo'yishiga masalan zor bo'lganman. Va yana tarix ham qanaqa chiroyli qiziq bo'lgan. Ko'ngilimizni birimizga qo'yganmiz, hammasi yaxshi. Xudoga shukr, mana yaxshi ko'rgan qizimni ko'yinni oldim, bir-birimizga ahd paymon qildik deb. Bu yerdan xursandchilik bo'ldi. Bu yerdan endi boshqaligi. Onam olib bermayman deb turibdilar. Mana asosiysi. Katta muammo. Onam ko'rmaganlar-ku. Onam ko'rmagan. O'zingni san'atkor bo'lganing yetadi. Hatto meni ham dadang ishlatmaganlar. Onamni dadam ishlatmaganlar keyinchalik. Bitta oilaga bitta san'atkor yetadi. Artistdan xotin olmaysan. Olib bermayman. Namangandan olib beraman. Zangiotadan uylanganman mana kelinlar. Toshkent viloyati Zangiota tumanidan. Men Toshkent yo'q, Toshkentdan olib bermayman. O'zimiz Namangandan olib beraman. Keyin qanday taqdir ekanda shu bilan umurtqamdan operatsiyada bo'lib qoldim, ikki marta shunda bir kelganlarida menga ko'rsatayotgan xizmatini ko'rib va o'zlari suhbat qilib, o'zlari gaplashib turib, juda qiziq voqea bo'lgan. To'yimizdan bir yil oldin endi bilasizmi, sevishgan odam urushadi, sevishgan odam arazlashadi. Bir nimadir bo'ldi-da, bir qattiq urushib qoldik-da, jahlimdan ham bir 10-15 kun shunday bo'ladigan, uylanadigan bo'lsam, bir umr shunday bo'ladimi endi, bir umr mana shunday asabimni buzib urushib. Menga shu kerakmi? Undan ko'ra buni ham baxtsiz qilmay, o'zim ham baxtsiz qilyat, onam to'g'ri aytgan ekanlar, Namanganni olmayman dedim-da, uylanmayman bunga deb ahd qildim-da o'zim. Keyin Namanganga uyga borganimda Mashinaqa onam, siz anu Namangandan o'shanda to'g'ri aytgan ekansiz. Baribir qari bilganni pari bilmasdi, siz baribir bilasiz onam. O'z kelin qidiravering desam, nima? Chivarani xom sanasan deb. Ana shuni olasan. Ya'ni xudo tepada ana shuni olasan. Olasan ana shuni. Ana shuni, aynan ana shuni olasan. Menga yoqadi, men o'zim keyin onam yaxshi ko'rib qoldilar meni. Keyin onamni gaplarim bilan kelib yana bir haftada keyin amal taqal qilib yarashib amal. Yana joyiga tushib ketdi. Unaqa janjallardan keyin yechmata bo'ldi. Lekin bilasiz, sevgan odam kechiradi-da. Albatta. Umringiz zo bo'lsin. Qo'shaqari baxtli so'zlar, nevara evara chevaralan ko'rib yuring. Iloho. Sizlar baxtini ko'ring. Iloho. O'sha talabalik vaqtingizda marhum san'atkor Ergash Karimovni xonadonlarda turgan ekansiz. Ha. Yanglishmasam 2 oy, 3 oymi yoki 3 oy yashaganman. Men ular sizni yaxshi ko'rib qolgan ekan. Ha, men 94-yil o'qishga kelaman deb Namangandan Toshkentga keldim-da va 94-yil tog'dan yiqilgandek mana shu betim bilan shunday yiqildim-da o'qishdan. Qarsillab yiqildim o'zim. Tura olmagansiz. Yo'q, tura olmaydigan darajada yiqildim o'qishdan. Hammaga maqtanib qo'yganman. O'qishga kirdim deb hammaga yolg'on gapirib qo'yganman. Tuyusga, Yosh tomosha bilan teatrga sahna ustasi bo'lib dadamni kursdoshlari, Rustam Hamroqulov do'stlari menga rahmlari kelib, sahna ustasi bo'lib ishga olishgan. Sahna ustasi bo'lib ishlab, og'ir yuk ko'tarib yurib, grijani o'sha yerda orttirganman men. Hali boy aytgan. Keyin bilinar ekanda u. Va o'sha yerda ishda yurgan paytimda Ergash Karimov bir kuni kelib qoldilar-da. Bir joyda bir saylda Ergash Karimov meni chiqib, yakkaxon qiziqchilik qilganimni ko'rdilar-da. Kim bu yigit deb so'rabdilar. Bu yigit shunaqa Rustam Hamroqulov o'g'li. Ye, Rustamning o'g'limi. Dadamizni ham juda yaxshi ko'rganlar. Ergash Karimov dadamiz ham shogirdlari bo'lgan. Keyin bir kuni Stiv teatriga ishga kelib qolib, haligi joyda meni ko'rib qolib, "Ye, bolam, sen nima qilyapsan shu yerda? Ishlayapman sahna ustasi bo'lib" deb. Keyin o'shanda teatr rejissyoriga Olimjon Salimovga, teatr direktoriga kirib bitta iltimos bor, ha, shu bolani menga beringlar, bizni satira teatrimizga bitta mana shunaqangi yakkaxon qiziqchi kerak. Shu bolani menga beringlar. O'sha yerdan meni Ergash Karimov olib ketganlar o'zlari bilan. Yetalab olib ketib, qayerda yotib turibsan? Men aytdim, shunaqa yotoqxonada desam, ha, ustozning ikkita farzandlari bordi.
ular ham katta katta bo'lib ro'zg'orlar qizlarni turmushga berib yuborganlar. Erkin akam o'g'illari ham alohida ro'zg'or olib turishardi. Roza Karim bilan Berkashkan o'zlari turishardi, Chol akam. Va ularga bitta chaqqon qo'l, chaqqon oyoq juda ham kerak ekanda. Uylarini tozalash, qo'lim shirin onam juda ham chiroyli o'rgatganlar. Haligi uylarda bugun qolavur deb axlatlarimni to'kib kelaman, pollarni artib qo'yaman, ishim yoqib, boshqam yoqib, men qara shu yerda turavergin sen. Aşı bolamız mı? Ben şu üyde tururken, ben şimdi deyip 3 ay ki ustazı üylerde yaşayken ben. Ben de Kudayım da ona cüde yakışı nasıllarını koyup birgen. Yakışı koş neler birgen. Yakışı uka birgen. Yakışı singil birgen. Yakışı singil birgen. Mesela bilesin mi? Ben bundan bir 12 yıl aldım. Ben bunu aslında ait bakışı bastım. Peki bana şunu da ukalar kopaysın. Şunu uzayan bir keramet, şunu uzayan mucize de. Ben bir son pulsuz, hatta magazinga chiqib bitta buxanka non olib kelishga pulim yo'q edi. Toshkentda Toshkentga kelganman. Toshkentda yashaydiman. Bundan 12 yil oldin. Farzandliman, uy-joyligiman. O'shaqa davrga to'g'ri kelib qolgan. Bir so'm pulsiz aytayapman, bitta buxanka non olib kelishga imkoniyatim yo'q payti. Men hajga bordim. Onamlar bilan. Bu qanday bo'lishi mumkin? Hajga borish uchun pul kerak. Chiptaga pul kerak, samolyotga pul kerak, gasilsaga pul kerak. Lekin men bir so'm pulsiz va o'shani o'zim yonimda har o'shani meni ukam Samandar tigin-tiginigacha to'lab onamlarni jo'natsam, onamni jo'natgan bo'laman. Lekin otamiz o'tib ketganlar-ku. Sizni jo'natsam, aka otamni jo'natgandek bo'laman. Shuning uchun o'zida imkoniyat bor. O'zi olib borib kelsa bo'ladi. Yo'q, siz olib borib keling aka. Shunday yaxshi. Turib bu qanday ham yaxshi, hammaga shunaqa uka nasibsiz. Albatta. Shuning uchun men menga ukadan ham Xudo bergan bu tarafdan ham juda omadliman, singildan. Iskandar aka mana ukangiz Samandar aka haqlarida juda ham ko'p gapirgansiz intervyularda, lekin siningiz Sevara opa haqida biz eshitmaganmiz. Ozgina to'xtalib o'ting siningizga. Bilasizmi, sinim Sevara hozir satira teatrida ishlaydi, aktrisa bo'lib. Sinim ko'rinish jihatdan quyib qo'ygan o'xshaydi otamga. Rusan hamroq qo'lib. Quyib sochlarini kaltaratib, kasbim shimchi yizib qo'ysangiz, Rusan hamroq qo'lib deysiz. Bo'ladilar, to'g'ri. Va potensiali ham bizdan ancha yuqori. Hozir javoblik ham sinimda masalan yuqanda, endi qani endi o'sha ozgina o'shandan biraligi bulut orqalimda o'tkizish iloji bo'lganda, mana ozimda tortib o'tkizib olsang-da endi. Va mana shu narsalardan umidimiz katta. Hali ko'rasizlar, Sevara hamroq qo'lib, meni gapimni isbotini iloha ko'rish nasib qilsin. Ya'ni uni iste'dodi va potensial darajasini ham o'zingizlar amaliyotda ko'ringlar va o'g'nomo ko'rsatuvga ularni chaqiramiz. Albatta. Otajoningiz Rustam Hamroqulov juda qattiq qo'l inson bo'lganlar va qaysi sifatlar qaysi biringizga o'tgan? Biz Samandar ikalamizga biz otamizni sifatlarini 50-ga 50 bo'lib olganmiz deyman men. Qaysilari kimda ya'ni? Ha. Oliftaliklari otamizda oliftalik bor edi. Ya'ni qanaqa birovlarga oliftalik qilib yurmas. Chiroyli kiyin. Chiroyli kiyinishni yaxshi ko'rardilar. O'zlariga aro berishni, o'zlariga zeb berishni, chiroyli kiyinishni. Otamiz topgan daromadlarini naq 60%iga o'zlariga kiyim qilgan bo'lsa, qolgan 40%i ro'zg'orga, mashinaga, bunga, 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 bunga hammasiga. Samandarda xuddi shu fe'l bor. Otam abetgacha bir xil kiyinsalar, abetdan keyin uyga bir kelsalar, yana boshqacha kiyinib chiqib ketaverardilar. Ana. Samandarda ham xuddi mana shu fe'l bor. Mani ko'pchilik o'xshatishadi, men ham o'xshayman. Lekin otamizning sochlari o'sha paytda butun bo'lgan. Samandar, menda masalan soch ketib qoldi mana. Samandarning sochi butun, orqalariga tarab. Odamlardagi muomala ko'proq ulfatgarchilik, aliga. Menda ham, menda. Kirishimlilik. Odamlar jamiyatni ichida bemalol yuraverishlik. Men bozorda ham yuraveraman. Men ba'zilariga menim san'atkorga madaniyat xodimiga yarashmagan, umuman madaniyat xodimiga, san'atkorga to'g'ri kelmaydigan bitta film bor. Juda xorozni yaxshi ko'raman. Mana shu haqida to'xtalmoqchi edik o'zi Iskandar aka. Men xorozvoz emasman. Oldin xorozvoz edim. Hozir xorozvozlikdan chiqib ketganman. 4-5 yil bo'lib ketgan. Chunki umrim o'tib ketgan. Xorozga berilgan sanam san'atda qadrim tushib ketdi, reytingim tushib ketdi. Eng qimmat xorozingiz qancha bo'lgan? 1200 dollarga sotmadim va bir 10 kunga 10 kunga bormadi bo'lib qoldi shu xo'roz. 1000 dollarga sotmadim. U ham u yerim, u ham 10 kun 11ga 1000 dollarga sotmadim. U ham bir 10 kun 12 kunga. O'zi shunday bo'ladi. O'lib qoldi va bu ham yaxshilikka bo'lgan ekan. Chunki
agar onu ben sotganimda onu pulunu oilamga olib kirib farzandlarimga yedirib qo'yish xavfi bor edi-da. Keraklar oqni oq, qorani qora deyish kerak. Halol daromad bor, harom daromad bor. Xorazni urushtirib u qimor, undan topilgan daromadni halol deb aytishlik insofdan emas. Buni tushunganingizdan keyin chiqib ketdingizmi bu sohadan? Ya men buni oldin ham tushunardim, bilardim bu. Buni orqasidan keladigan daromad halol emasligini bilardim, lekin tark etmasdim. Faqat sohat keldi, Xudo insof berdi, Xudo tarbiya qildi. Men aytamanki, Xudo tarbiya qildi deyman, chunki onamlarimiz ham juda ko'p konfliktga borganmizda, shuni yig'ishtir, shuni dasha, dominga kirib bo'lmay qoldi. Donda ham boqardi. Ha, ish boqishlikda balkonda boqardi. Nechta bo'lardi? Bir dona mi yoki ko'pmi? Bitta, uzoqda ikkita turardi. Kelingiz dod deb dod deb dod deb dod deb oxiri charchadi-da. O'rgandi. Xotini Manzura. Manzura umrizomsa, uncha-muncha xorazmasdan yaxshi boqadi xoroz. Kendilerine samimi insansız, açığı siz bana sohbetleşmek mazak edin. Sohbetimizin ahırda bir yangistan bir iştip, yani yurttaşlarımızın, teletomuşa birilerimizin keyfiyyatını kotara borsak, güdeyem zor bolardı, kursan bolardı, mayla mı? Ben bu yüzden de nasihat vereyim, bu yam yangi narsam, onları Respublika'ya iştip bakan. Aha, asasısı. Bazen el hizmetlerden ait yürüp biz, yani üyelerini atken, yigitlerini mayla bir tanesini iştip. Üylenmegen misin? Abrar, üylenmegen. Uke! Kuşuray bolsa hatenin keyfiyyatin büzülmez. Çevar bolsa hatinin tügmen asla üzülmez. Aşbaz bolsa hatinin tansık taamlar yiysen, şundak kelinini topgan onenge rahmet deysen. Azgın bolsa hatinin korkma, bu bir dert emas. Semiz bolsa hatinin kışta peçke şart emas. Nazik kızga üylensen kandu asal boladı, toydan keyin ko'rasan tez tez kasal boladı. Polvon kızga üylensen yükün yerine kalmaydı. Kokrak kerib yurasan bro bir muş solmaydı. Xullas qaram uy joyi bor xotin ol. Qiynalib uy solmaysan xotin olma. Rolni ol. Qulaq tinch och qolmaysan. Ba'zida och qoldim tinch qulog'im mana shu katta bo'lgandan keyin shunaqa bo'lar ekan. O'zi hozirdan shu yo'llar. Zo'r boqaversin. Har kuni shashlik bersin, har kuni tabaka zo'r bo'lsin, ammo ovqatdan keyin o'tirganda bitir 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 qolasin, ovqat ham yegan kelmay qoladi. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Siz to'g'ri yo'ldasiz. Sağ olun. Sizga shukr, rahmat. Siz bilan suhbatlashib ochiqi kayfiyatimiz ko'tarildi. Sizga tomoshabinlarimiz ham menimcha xursand bo'lishdi. Sizga kattakon rahmat. Samandar kegiga, Sevropamga, keyin onajonga alohida. Albatta, shu bugun salom deyman. Kenayimlarga ham. O ana Manzura xonajon. Albatta, alohida. Ana endi biz dasturimizni muvaffaqiyat sari sahifasi bilan davom ettiramiz. Kandarki birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat.